Assalomu alaykum qadrli obunachilar. Xilolding us Sanjarbek TV kanali a'zolari, mana hozir biz Tracker ot xonasiga keldik. Boya molxonani ko'rdik, katta firmani, mol firmani. Mana otxonani, mana ofisini, mana Ulug'bek akamiz tanishtiradilar. Xudoyberdi Qosim akamizni katta o'g'illari, farzandlari, rahmatli kelganasi tanishtiradi. Mana shu mashinni nomiga o'sha Tracker ot nomi qo'yilgan Ulug'bek akamiz mashinalari. Qadam qutluq kelsin. Bu mashinani ham buni birinchi olganmiz ya, Trackerdimi? Tracker kelgandan keyin kim bo'ldi? Trackerdan keyin oldik. Oldim. Ha, Trackerdan oldin. Trackerdan oldin oldim. Trackerdan oldin oldim. Mana shu mashin olgandan keyin mana shu mashinadan bir xil bo'lsin nomi deb O'zbekistonimizda Chevrolet yaxshi mashinalardan bittasi. Otim ham xuddi shunday chiroyli bo'lib zo'r chopib yursin deb mana Tracker nomi qo'yilgan. Shu Tracker nomi qo'yilishiga mana shu avtomobil sababchi bo'lgan. Ulug'bek akaning ofisiga keldik mana. Ofisga kiramiz endi. Xudo xolasa mana keldik. Bismillahirrohmanirrohim. Musulmonlardan dedik oyoq tekis kelgan qatti kiring. Yo, bismillahirrohmanirrohim. Qani, assalomu alaykum. Sizlarni yoqtirdim o'tir. Qaysi o'tirsa olasizmi? Qaysi. Qachamayapsizmi mana? Xudo xolasa mana yaq. Shu ofis bo'ladi, buxgalter, shu ishlarni shu yuritiradi, hamma kompyuter sohalari bo'yicha. Sanjarbek bu yoq bitta mashina olib kelgan, Germaniyadan olib kelgan mollarni xalqimizga aslan Agrobank mı, Halkbank mı, qayerdan bo'lmasa kredit asosida chorvachilik rivojlanish uchun bu yoq o'z qissasini qo'shib kelyapti. Shuni mashinalar barini nima deydi? Dokument ishlari bo'yicha misol uchun qog'oz onlashlar buxgalterimiz mana shu yosh yosh prezidentimiz aytganday yosh onlarga ishonch bering deganda mana shu Ulug'bek jo'ramiz yosh bolalarni ish bilan ta'minlab yurtimizga, elimizga o'z qissasini qo'shib kelayotgan jo'ralarimizdan bitsa. Masalan, ot bozoridan biri. Mana bitta charchagan paytingiz bemalol bilan Xudo xolasa sharbat bilan o'tirib mana bemalol mana. Xudo xolasa jo'na. Xonadagi xona mehmonlar kelganda masalan shartnoma bilan kelish mumkin yoki boshqa bir ish bilan kelganda mana shu xonada dam olib, hangoma qilib mana konditsioner bor, hamma sharoit bor. Ulug'bek akamiz mehmonlar uchun hamma sharoit qilib qo'yganlar. Mehmon xursand bo'lsa, biz ham xursand bo'lamiz degan shiorlardan Xudo xolasa bergan sut qatig'ini ichyapmiz mana Xudo xolasa. Ham qishloqlarim olib ketgan. Kelgan odamni xushmuomalalik bilan, xushchaqchaqlik bilan kulib kutib oladigan yaxshi otboz yo'llarimizdan bittasi. Xudo xolasa mana hozir ularni oilasiga tashrif buyuramiz. Xudo xolasa ko'rasizlar, tanishasizlar. Bizning maqsadimiz bitta. Chorvoga, keyin mana shu otga ko'proq qiziqamiz. Bizda ota bo'lmam shu otga, chorvoga qiziqqanligi uchun mana har bir turdagi mollarni, shularni, ularni, kanvetlarni, mana otlarni qo'yganman. Shu mana shu otchilik, chorvachilik orqasidan ko'p davlatlarga borib keldi. Germaniyaga bordi, Ukrainaga bordi, Qozog'iston, Qirg'iziston, hamma yurtlarga borib. Xullas, O'zbekistonimizni tanityapti-da. Tanitaversin, dunyoga tanitadigan mana shunday otbozlarimiz ko'paysin, polvonlarimiz ko'paysin, Xudo xolasa yurtimiz tinch bo'lsin, mustaqilligimiz abadiy bo'lsin, yurtboshimiz omon bo'lsin. Sizlar viloyatga kelib qolsalaringiz Boyovutga, uni bergan joyini chiqib ketasiz. Mehmonlar kelib mana shunday Xudo xolasa. Mehmon bo'l, hamma sharoitlar bor. Ofisda mana uyda hammasi yaxshi. Xudo xolasa mana atroflar ko'ring, atroflar mana. Uyga xizmat bo'shliqimiz bor. Mana do'konlar. Do'konlar. Joy. Yo'lda usti, qiynalmaysiz. Bemalol kelib, Tracker otni olamiz. Xudo xolasa endi navbat otga boramiz, otxonaga borib, sizlarni ot bilan tanishtiramiz. Biz bilan qoling. Like bosishni unutmang. Ha, to'y mashhur Napoleonning balasi. Napoleon o'zi bizga Vodiydan olib kelganmiz. Tagi Qirg'izistonning Konza otidan chiqqan. Bu o'shaning to'yi. Xudo xolasa 4 yoshar. 4 yosh bo'ldi bu. Hurmatli guruhdoshlar, obunachilar o'zlaringiz mashhur bilasizlar, buni Napoleonni ko'proq Bahodir aka ko'proq guruhga tushgan, Bahodir aka chopgan qirda, Oqtoshda kelganda shuni chiroyli kelgan joyi borki, hamma savol beradi, qaysi ot deydi. O'sha mashhur o'sha Napoleon bo'ladi, o'sha Napoleonni bolasi bo'ladi bu. Onasi o'zidan, onazot o'zlaridan mana Xudo xolasa 1-2-3 yildan keyin Xudo xolasa buni ham ko'rasizlar. Otasiga o'xshab chiroyli bo'lib, mana Xudo xolasa Ikrom polvon buni ham Xudo xolasa yurtimiz to'ylarida tarbiyalab, chiroyli qilib mana shu Sirdaryo viloyatini yilqichilikda otchilikni rivojlantirishga o'z hissasini qo'shadigan, yurtimizni, O'zbekistonni bayrog'ini yuqori ko'taradigan otlardan bo'ladi, Xudo xolasa. Hozir mana Napoleon o'zi rangi ko'k bo'lgan. Napoleon rangi ko'k bo'lgan. Orasiga, onasi rangidan bo'ldi, lekin mana ko'rib tursa, gavdalari, kallalari, turishlari otasiga o'xshab turibdi mana. Xudo xolasa bu ham yaxshi bo'lib bo'ladi degan umiddamiz mana. Xudo xolasa bu yildan keyin buni uloq qop chiqib, tarbiyalaymizda.
Xudo xolasa mana shu chiqqandan keyin mana bu yosh polvonlarimiz va daliyerlar, palerlar terma komandada o'ynab qolsa xudo xolasa olib boramiz-da ular. Hozirda sovutilishdami bu ham? Yo'q, bu onada, bu hali tarbiya qilinadi bu. Hali tarbiya. Bu tarbiya qilinadi. Hozir toyda bu to'ri, to'r yashar. Ha, xudo xolasa. Xudo xolasa buni boqdi. A, buni ham bo'yi basti, mendan baland ekan buni. Mana yonida turibman buni. Mendan baland. Nargilari elgurislarda bor. Mana bu toy bu. Bu yoshog'i undan, ha? Bu 2 yosh. 2 yashar ekan mana bu. Mana jonivor hali sa odamdan o'qilyapti. Mana xudo xolasa buni mana. Mana davlat polvonlari xudo xolasa Ikrom polvonning shogirdi bor. Davlat o'zing chopasan xudo xolasa. Daler polvon. Xudo xolasa mana. Siz bari bitta baytalni bolasiz. Bitta baytal, ha? Demak, uni ukasi bu. Ha, ukasi. Bu undan keyingi ukasi. Keyingisi ekan, ha, shunday. Ona bitta ekan, ota boshqa zotda. Ana ko'ryapsan? Onasiga tortgan. Otvozlar biladi, palonlar biladi. Yaxshi otdi. Urg'ochi bolasi zo'ra tushadi degan gap bor-da. Xudo xolasa 5 yoshda to'g, mana katta bo'lsa, mana trekkerdi bolasi, xudosa shunga yaxshi otga qo'yilsa, yana ham zo'ra tushadi degan umiddamiz mana. Ko'rib qo'yinglar, qanaqa chiroyli mana. Yaxshi qo'y, kulib mana. Hurmatli obunachilar, Lomdagi Sanjarbek kanal a'zolari. Mana biz Xudoyberdi qassobxonadonda bo'ldik. Farzandlar Ulug'bek xonadonda bo'ldi. Otlari bilan, toylari bilan tanishdik. Mana tekirlar